Assalomu alaykum, butun planeta. Mana bunga, mana bunga, mana bunga, mana bunga, mana bunga va mana bunga o'xshagan bir вызов tashlovchilar ko'payib ketdi. Bir soat qo'limda bunday bunday qilib o'tirishim mumkin. Ey, mani eshitinglar. Man nol vaqtim qayerda edilaring? Nima mani oyog'imga yopishyapsizlar? Man sizlardan ancha tepada turibman. Sizlarni man tortib chiqara olmayman. Sekin menga вызов tashlagan sari shaxsiyatga tegib boshlayapsizlar. Erkak bo'lsang, qabul qil, millatni aralashtirib. Ey, oddiy сетка da ikkalamiz qarama-qarshiligimizga millat bilan shaxsiyatni aralashtirmalaring. Ko'rishganda birdan keyin 20 sanaydigan qilib qo'yaman. Любой vaqtda, любой время o'zimga yoqqan raqib bilan, o'zim давай ko'nglim xohlagan raqib bilan bosaman. Men majbur emasman bironta.